İnsan idraki ve iradesi temirdeki qattiq jismni ham har shaklga sola oldi. Demak, temir ko'xda mehnat ham aslida o'sha faqat munosabat yangi, talab yangicha. Bu yondashuv esa tasodif emas, balki zarurat. Mana shunday zaruratning hayotdagi ijrosini ta'minlash maqsadida prezidentning tegishli qarori bilan qishloq xo'jaligi mashinasozligi klasteri tashkil etildi. Qariyb 15 gektar maydondagi ishlab chiqarish quvvatlari 73600 kvadrat metrni tashkil etmoqda. 1000 ta yangi ish o'rni. Prezident marshrutining navbatdagi manzili Agrotex klaster Toshkent traktor zavodi. Bugun mamlakatimizning 4.2 million gektar umumiy foydalanishdagi yerlarda 267 mingdan ortiq texnikalar xizmat ko'rsatadi. Hozirgi davr esa zarur texnik jihozlar soni va turini ko'paytirishni taqozo etmoqda. Chirchiq shahridagi ushbu traktor zavodi faoliyati keng, g'oyasi ham zamonaviy, noldan tayyor mahsulotgacha. Klasterda ilm-fan va ishlab chiqarishni uyg'unlashtirishga alohida e'tibor qaratilgan. Davlat rahbari dastlab klasterning ilmiy markazi bilan tanishdi. Qator nufuzli xalqaro kompaniyalarning ta'lim markazlari bilan hamkorlikda uzluksiz dual ta'lim shaklidagi o'qish yo'lga qo'yilib, o'quv jarayonlariga klaster xodimlari, dilerlik va servis markazlari ishchilari, talabalar umuman olganda istalgan shaxslar jalb qilinishi uchun zarur sharoitlar mavjud. Jarayonlar ko'zdan kechirilar ekan, davlat rahbari mahalliylashtirish, importni qisqartirish, xususiy sektorni jalb etish masalalariga e'tibor qaratdi. Davlatimiz rahbari texnikalarga xizmat ko'rsatishning ahamiyatiga alohida to'xtaldi. Bu klaster faqat sotuvchi emas, xizmat ko'rsatuvchi ham bo'lishi kerak deya ta'kidlandi. Bitta meva sabzavotdan biz bu yil 6 oylikda 550 milliondan ko'p eksport qilganimizdi. Ana shu texnologiya ko'paygani uchun, texnika ko'paygani uchun, innovatsiya ko'paygani uchun biz amalga oshirdik. Lekin biz kelajakda 7 milliard eksport qilmoqchimiz. Mana shuni inobatga olib, bugun berga kelganimizda maqsad muddaomiz qishloq dehqoniga, klasterlarimizga, fermerlarimizga zamonaviy hozirgi iqlim sharoitiga munosib, arzon, qulay texnikani yetkazib berish va shuni xizmat usullarini mana shu har bir rayonda yoshlarini kelib berdi o'qitish tizimini joriy qilish eng katta bizni hozirgi intilishlarimiz mana shu qishloq xo'jaligida aynan paxta terish mashinalarida qulay, arzon ko'paytirish bo'yicha hamma harakatni bu yil ham o'tgan yilga nisbatan 15-20% ko'paytirishimiz shart. Nima desangiz, mana paxtani odamlarimiz egilib paxta ekardik va terardik, lekin hozir qishloq xo'jaligi mashinasozligini rivojlantirganimiz uchun hozir joylarda, ayniqsa mana Qashqadaryoda, mana shu Jizzaxda va Sirdaryoda 50%ga yaqinlashayaptiki, paxtani mashina bilan terib olish bu aytish oson. Shuning uchun bu zavodga kelishimiz boshqa viloyat fermerlarimizga ham o'z vaqtida mana shu bu yil shu texnikani paxta terish sezonigacha yetkazib berish, don o'rish kombayni bir paytlari 100% bu ham Germaniyadan olib kelardi. Mana bu mahalliylashtirish dasturini amalga oshirish nuqtai nazardan qilgan birinchi harakatlarimiz mana 100% o'zimizda mahalliylashtirish. Kelajakda ko'p narsalarimiz kelganimizdan maqsad 70%dan ko'proq bo'lib qishloq xo'jaligi mashinasozlik sohasida ham mana shu mahalliylashtirishni ko'paytirish. Aytib o'tish kerak, ushbu mashina sozlikdagi 5 ta korxona quvvatlari maqbullashtirilib, Chirchiq qishloq xo'jaligi texnikasi zavodi negizida to'liq sikli klaster tizimi yo'lga qo'yilgan. Yaqinda klasterda birinchi mahalliy mahsulot universal traktor ishlab chiqarildi. Prezident uning ilk namunalarini ko'zdan kechirdi. Qishloq xo'jaligimizda texnikaga talab katta, bizga arzon, muqobil, tejamkor texnika kerak. Buning uchun mahalliylashtirish va tannarx bo'yicha ishlash zarur. Dehqonlarga arzon texnika yetkazib bermasak, manfaatdorlik bo'lmaydi, dedi Shavkat Mirziyoyev. Bu joylar qarovsiz yotgan zavodlarni o'rniydi, zavodni o'rniydi. Hozir bu joyni mana ko'rib turganingizdek juda ham ko'rkam, shinam ishlab chiqarish joyiga aylantirganmiz. Oldin Chirchiq qishloq xo'jaligi texnika zavodi bo'lgan. Oldin o'sha 5 ta agregat, texnolog, Toshkent qishloq xo'jaligi texnika zavodi hamda o'sha aytib o'tganimdek Chirchiq qishloq xo'jaligi texnika zavodlari birlashgan holda yagona Agrotech klaster korxonasi tashkil qilindi. Korxonamiz yiliga 15 mingta mahsulot ishlab chiqarish quvvatiga ega. Ishlab chiqarishda biz o'zi may oyida boshladik. Texnikani tanlayotganda juda ham ko'p izlanishlar amalga oshirganmiz. Fermerlar, klasterlarda vakillari, mexanizatorlar bilan juda ham ko'p muloqot o'tkazganmiz. Ularni aynan qiynayotgan texnikadagi savollariga shu traktorda javob bo'lishi uchun barcha qo'limizdan kelgan o'sha razrabotkalar deymiz, o'sha hamkorlar bilan birga u narsalarda kiritganmiz traktorga va hozirgi kunda men o'ylaymanki ham hamyonbop,
ham traktorist uchun, mexanizator uchun juda ham qulay traktorni ishlab chiqa oldik deb o'ylayman. Va prezident bejiz mana shu klasterni qishloq xo'jaligida aynan klasterni tashkil etishga e'tibor qaratmadi, ya'ni birinchi maqsad bu mahalliylashtirish. Albatta. Bu borada qanaqa? Albatta, ishlab chiqarishni tashkil qilishimiz hozirgi kunda 25% mana shu ishlab chiqarishni boshlagan vaqtimizdan boshlab 25% mahalliylashtirish darajasiga ega traktorimiz. Kabina, kapot va qolgan qismlar juda ham ko'p. Qolgan qismlarini mahalliylashtirishga erishildi va ishlab chiqarish juda ham ko'p mahalliy korxonalar bilan kooperatsiya yo'lga o'rnatildi. Albatta, maqsad eng avvalo sifat va mahsulot tannarxi. Prezident bu mehnatning mahsulini faqat korxona, balki mamlakat yuzi ekanligini ta'kidlar ekan, servis xizmatini oshirish usullarini kengaytirish zarurligini aytdi. Maqsad tajribali mutaxassislarga ega bo'lish orqali yuqori sifatni ta'minlash va texnikalar turini kengaytirish. Tizimda mavjud quvvatlarning bosqichma-bosqich modernizatsiya qilinishi, zamonaviy uskunalar bilan jihozlanishi eksport salohiyatini oshirmoqda. Qishloq xo'jaligidagi mavjud texnikalar soni 15-20% bo'lsa, endi bu ko'rsatkichni 50%ga ko'tarish rejada. Bu esa mahalliylashtirish dasturini kengaytirishni ko'zda tutadi. Kuzatib turib, kechagina xayol bo'lib turgan orzu niyatlar bugun ro'yobga chiqayotganiga guvoh bo'lasan. Yangi dominator 260 g'alla o'rish kombaynini sinov jarayonlaridan o'tdik. Mana bu yildan sotishni boshladik. Yangi zamonaviy kombayn bir kunda 30 gektar g'alla o'rib yuqori unumda ishlaydigan kombayn. 2017 yilgacha bizning endi qo'shma korxona bo'lganimiz uchun konvertatsiya muammolari bor edi. Bugungi kunda hech qanaqa konvertatsiya bo'yicha muammo yo'q. Chet eldagi hamkorlar uchun ham juda qulay investitsiya sharoitlari yaratilgan. Masalan, hozir mana Germaniya bilan o'sha bizani qo'shma korxonada yangi o'sha g'alla o'rish kombaynini ishlab chiqarishi shu Toshkentda ishlab chiqarishni reja qilganmiz. Mahalliylashtirish dasturimiz bor, shu mahalliylashtirish dasturi bo'yicha ishlarni boshlaganmiz. Klaster faoliyatida muqobil elektr energiyasi manbalaridan foydalanishga alohida e'tibor qaratilgan. Xususan 20 ming kvadrat metr maydonda quyosh panellari o'rnatildi. Haqiqat taqosda namoyon bo'ladi. Mana bu 100 yillar avval ishlab chiqilgan universal rusumli traktor vazifasi qo'l mehnati hamda xarajatni yengillatish bo'lgan, ya'ni o'z davrining mexanizatsiyasi va mana bu O'zbekistonning 21-asrdagi mahsuloti, ya'ni aynan ushbu manzilda Agrotex klaster Toshkent traktor zavodida ishlab chiqarilgan, ya'ni mexanizatsiyalash bo'yicha shakllangan amaliy tajriba hamda Xitoy kompaniyasining innovatsion yechimlar sintezi asosida yaratilgan. Davlat rahbari qishloq xo'jaligi klasteridagi boshqa quvvatlar bilan ham tanishdi. Bo'yoq, kuzov qismlari, oyna, akkumulyatorlar va boshqa ehtiyot qismlar ishlab chiqarish bu jarayonda Germaniya, AQSh, Fransiya, Avstriya ishlab chiqaruvchilari bilan hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Yo'l-yo'lakka ishchilarga yaratilgan sharoitlarga ko'z tashlab, eng avvalo mahsulot yaratuvchisi e'tiborda ekanligiga guvoh bo'lasiz. Maqsad ham shu odamlarga munosib ish joylari yaratish, daromadini oshirish. Prezident diqqat qaratgan eng muhim jihat bu yo'nalishda Toshkent viloyatini namuna sifatida ko'rsatib, tajribani respublika bo'ylab kengaytirish. Shundan kelib chiqib, barcha hududlardan mutaxassislarni jalb etish yuzasidan ko'rsatmalar berildi.